Spark oq metan ustanovka 2011-yil qancha yurgan? Birinchi pozitsiya. 110 ming yurgan. Nech pul deyapsiz? 46 million deyapti. 46 million so'm deyapti. Простой вариант. Telefon nomeringiz necha aka? 93lik. 93lik. 661 661 76 76 76 76 Rahmat. Spark oq zavodskoy benzin. Aka nechinchi yil mashin? 2012 yil oxiri. Qancha yurgan? 57 ming yurgan. Nech pul deyapsiz? 48 million. Telefon nomeringiz necha? 619 14 44. Nechilik? 90lik. 90lik, aha. Rahmat aka. Spark oq zavodskoy benzin. Простой. Aka, yili necha? 2013. 2013 qancha yurgan? 40 ming yurgan. 40 ming yurgan. 1400. Nech pul deyapsiz? 50 million deyapsiz. 50 million deyapsiz, ha? Telefon nomeringiz necha? Nabijon. Hozir telefon qilaman 5 minut. Nimaga dedi? Telefon nomeringizni ayting. Yo, nimaga dedi? Ayting, ayting. 278-0078. 278-0078, ha? Nechilik? 98lik. 98lik. Spark oq zavodskoy benzin. Простой. Aka, yili necha? 2013. 2013 qancha yurgan? 40 ming yurgan. 40 ming yurgan. 1400. Nech pul deyapsiz? 50 million deyapsiz. 50 million deyapsiz, ha? Telefon nomeringiz necha? Nabijon. Hozir telefon qilaman 5 minut. Nimaga dedi? Telefon nomeringizni ayting. Yo, nimaga dedi? Ayting, ayting. 278-0078. 278-0078, ha? Nechilik? 98lik. 98lik. Spark oq. Zavodskoy benzin. Aka, mashina nechinchi yil chiqqan? 15. 2015 yil chiqqan, ha? Qancha yurgan? 27. 27 ming yurgan. Nech pul deyapsiz? 60 million so'm, ha? 63 million so'm, ha? Telefon nomeringiz necha? Telefon nomeringiz? Telefon nomer, tak, 501-02-31. 501-02-31, ha? 90lik. Rahmat aka. Spark metallika rang. Zavodskoy benzin. Yili necha? 2011 yil qancha yurgan? 68. 68 ming yurgan. Nech pul deyapsiz? 50. 50 million so'm deyapsiz, ha? Nechinchi pozitsiya bu? 3. 3-chi pozitsiya. Telefon nomeringiz necha? 338. 338. 2552. Nechilik? 91lik. 91lik, ha? Rahmat. Spark oq. Zavodskoy benzin aka bu? Ha, benzin. Yili necha? 15. 2015 yil qancha yurgan? 8.5. 8.5 ming kilometr yurgan. Nech pul deyapsiz? 55 million bo'lishi. 55 million so'm bo'lishi. Internet chiqamanmi? Ikkinchi pozitsiya. Aka, telefon nomeringiz necha? 98lik. 778. 42-42. Rahmat. Spark oq. Zavodskoy benzin aka bu? Ha, benzin. Yili necha? 15. 2015 yil qancha yurgan? 8.5. 8.5 ming kilometr yurgan. Nech pul deyapsiz? 55 million bo'lishi. 55 million so'm bo'lishi. Internet chiqamanmi?
İkinci pozisyon. Aka, telefon nomeriniz nechchi? 98. 98lik. 778. 78. 42 42. Rahmat. Spark og Zavodskoy benzin, ha? Nechinchi pozitsiya? 3. 3-chi pozitsiya. Qancha yurgan aka? 40000 yurgan. 40000 yurgan. Yili nechchi? 11 oxiri noyabr. 2011 yilda oxiri noyabr oyi. Nech bildingiz? 50 milyon sum de yaptı. Telefon numarınız ne çeke? 460 80 90 ha neçilik? 93'lük. Rahmet. Spark ok. Spark og Zavodskoy benzin. Aka, yili nechchi? 17 sentyabr. 2017 yil sentyabr oyi, ha? 4-chi pozitsiya. 4-chi pozitsiya avtomat korobka. Qancha yurgan aka? 4000 km yurgan. O'zini Zavodskoy moyi suvi bilan. Nech pul deyapsiz? 73 million so'rayaptilar. Telefon nomeringiz nechchi aka? 93'lik 312 70 30 ha. Zavodskoy benzin. Aha, rahmat aka. Spark metalika rang Zavodskoy benzin. Aka, nechinchi yil maoshi? 15. 2015 yil ha. Qancha yurgan? 8.5 ming kilometr yurgan. Nech pul deyapsiz? 60 million. 60 million so'm deyapti. Telefon nomeringiz nechchi? 93'lik. 93'lik. 997 84 46. Ha? Rahmat. Zavodskoy benzin bu. Spark ok. Avtokreditga beriladi. Aka, nechinchi yil? 2017 yil. Qancha yurgan? 5000 km yurgan. Nech pul deyapsiz aka? 64 million so'm deyapti. Telefon nomeringiz nechchi? 333-0007 91'lik. Spark ok. Metan ustanovka. Yili nechchi aka? 2012 yil. Qancha yurgan? Bir kurib yurgan. Nech pul deyapsiz? 43 million so'm deyapti. Telefon nomeringiz nechchi aka? 330 0809. 0809 91'lik, ha? Aha. Spark ok, metan ustanovka. Shaharda, o'zingiz qayerda? Aka, yili nechchi? 15 noyabr. 2015 yil noyabr oyi, ha? Qancha yurgan? 54 ming km yurgan. Nech pul deyapsiz? 62. 62 milyon sum. Telefon nomeringiz nechchi? YouTube'ga. Spark og Zavodskoy benzin. Yili nechchi aka? 2011 yil. Qancha yurgan? 65 ming km yurgan. Nech pul deyapsiz narxini? 45 milyon sum deyapti. Telefon nomeringiz nechchi? Ha. 91'lik.
234 0117 Rahmat. Nexia 2 off gibrid motor. Yili necha aka? 2016. 2016 yil qancha yurgan? 8000. 8000 km yurgan, ha? Necha pul deyapsiz? 68 million deyapti. 8 million. Aka, telefon nomeringiz necha? 93-lik. 522-32-00. 522-32-00.